Assalomu alaykum aziz muxlislar, Madaniyat va ma'rifat telekanali o'z ko'rsatuvlarini davom ettiradi. Bugunning gapi dasturi orqali ma'naviy ma'rifiy sohalarda mahallalar tizimida amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar, oldimizda turgan maqsad, vazifalar haqida suhbatlashamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Mahalla raisi qachon obro'ga ega bo'ladi? Qachonki xalq dardini rahbarlar oldiga lo'nda qilib qo'ya olsa va hamma masala avvalo mahallaning o'zida hal bo'lsa. Bu davlatimiz rahbarining Buxoro viloyatiga tashrifi chog'ida bildirilgan fikrlar. Shu ma'noda Erkin aka, mahalla raisi bugungi kunda qanchalik obro'ga ega? Xalq dardini, mana aytilgandek, jumladan ma'naviy, ma'rifiy sohalardagi kamchiliklarni rahbarlar oldiga lo'nda qilib qo'ya olyaptimi? Bugungi kunda jamiyatimizdagi islohotlarda mahallani rolini oshirish bo'yicha juda katta ishlar amalga oshirilmoqda. Lekin afsuski, hali biz to'laqonli xalqimizni, aholini dardini anglab, uni bilib, o'rganib olaylik, ularni qiyinchiliklarini, muammolarini hal etish darajasiga yetib kelmadik. Uni to'g'risini aytish kerak bo'ladi. Buni bir qancha sabablari bor. Avvalambor, qog'ozbozlikka ham ko'milib qolganligimizni men aytib o'tishim kerak bo'ladi, fursatdan foydalanib. Xususan, jamiyatning eng quyuq bo'g'ini bo'lgan mahallada ijtimoiy ma'naviy muhitni sog'lomlashtirmasak, biz bu borada ishlarni ko'lamini kengaytirmasak, demak biz ko'zlagan niyatimizga erisha olmaymiz. Xo'p, ijtimoiy ma'naviy muhit deganda nima tushunamiz? Avvalambor, biz oilalarda chuqur o'rganishimiz kerak. Nima uchun? Har bir oila o'zi bir dunyo. Har bir oilaning o'zining bir olami bor, dunyo qarashi bor. Xo'p, demak biz har bir oilaga to'laqonli ko'nglimizdagidek kira olsakgina uni muhitini, uni dardini, uni kechinmalarini o'rgana olsakgina biz unga bir yechim topishimiz mumkin bo'ladi. Biz ko'pincha haligi balandparvoz gaplar bilan biz tadbir qildik, chora tadbir qildik, yo'l xaritalari tuzdik deymiz. Afsuski, shu tuzgan yo'l xaritalarimizni, chora tadbirlarimizni ko'pchiligi deyarli yo natija bermaydi, yo bo'lmasa biz to'laqonli oxirigacha amalga oshira olmaymiz. Mahalla bu vatanparvarlik o'chog'i, mahalla tarbiya o'chog'i bo'lgan, mahalla vijdon o'chog'i bo'lgan. Mushtaraklik, demak, mahalla demak doim o'sha azaldan odamlarni o'sha joyida, o'sha hududda yashovchi millatidan qat'iy nazar, yoshidan qat'iy nazar birlashtirib kelgan bir g'oya atrofida yaxshilikka, vatanparvarlikka. Shuning uchun ham biz juda ko'p qiynalamiz ko'pincha. Shu nima qilsakki biz shu mahallada ijtimoiy ma'naviy muhitni sog'lomlashtirish mumkin bo'ladi. Endi bir yana bir tushuncha bor. Oila ma'naviyati degan tushuncha bor. Azaldan bor bu narsa. Azaldan bu ham shu ajdodlar merosi. Qachonki o'sha oilaga kirganimizda oilaviy muhitni o'rganish degan nima tushunamiz? Oila ma'naviyati qanaqa ekanligini bilishimiz kerak biz. Shunga qarab har bir oilaga yo'l topishimiz kerak. Qani qaysi oila bilan ko'proq shug'ullanish kerak? O'sha oiladagi yoshlar bilan qanaqa ishlar olib borsak bo'ladi? Nima qilsak natija beradi? Ko'rdingizmi? Shuning uchun ham demak oilaga kirish, ulgurish, ko'proq shu yo'nalishga ko'proq vaqt sarflash masalasida biz qiynalib qolamiz. Chunki boya yuqorida aytdimman, juda qog'ozbozlikka ko'milib qolganmiz. Oilaga kirish mavzusiga hali yana qaytamiz Erkin aka. Gulhayo xonim, men sizdan so'ramoqchi edim. Toshkent shahridagi eng katta tumanlardan biri Yunusobod tumani. Masalani ma'naviy tarafiga e'tibor qaratsak, qanday ma'naviy tadbirlar amalga oshirilyapti? Qanchalik samara beryapti ular? Bu yo'nalishda oldimizda turgan vazifalar, bizni qiynayotgan masalalar nimalardan iborat? Har bitta mahallada taniqli yozuvchilar, madaniyat arboblari kelib, mahallamizda xalq bilan uchrashuvlar o'tkazyapti. Bu ham katta samara beryapti. Shu bilan birga yoshlarimizni ma'naviy boyligini oshirish maqsadida mahallalarimiz juda katta rol o'ynayapti. Mahallalarimizda o'sha to'garaklar, har xil tadbirlarni o'tkazilishi, mahallaga yoshlarni jalb etilishi bu ham katta samara bermoqda. 60 ta mahalla bo'ladigan bo'lsa, 80% mahallalarimizda kutubxonalar tashkil etilgan. U yerda biz turli tadbirlar o'tkazib, o'sha yoshlarimizni kitobxonlikka qiziqishlarini orttirdik, sportga musobaqalar o'tkazdik, har xil o'sha chiqishlar bo'ldi o'quvchilar tomonidan, yoshlarimiz tomonidan. Yoshlarimiz bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida ko'p tadbirlar tashkil etildi. Hattoki o'sha men sevgan kitob mavzusida tadbirlar o'tkazdik. Shunda yoshlarimiz o'qigan asarlardan olgan taassurotlari bo'yicha o'zlari gapirib berishib, o'sha musobaqalar bo'ldi. Yoshlar bugungi kunda internetdan ortib, ijtimoiy tarmoqlardan ortib ularni kutubxonaga olib kelish, kitobga, mutolaaga qiziqtirish bu oson ish emas. Aytingchi, mana shunaqa oddiygina tadbir qilib qo'ygan bilan bu samara bermaydi. Uni ta'sirchanligini oshirish kerak. O'sha yoshlarni qalbiga kirib bora olish kerak-da.
Qanday yo'l tutildi? Yoshlarimizni bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida shu mahallalarimizda tadbirlar uyushtirdik. Har bitta mahallalarda farzandlarimiz o'zlari o'sha qo'l mehnati bilan to'qish bo'ladimi, zargarlik yasik degan mahsulotlari bo'ladimi? Hammasini o'sha mahallaga olib chiqib, ko'rgazmalarni ham tashkil qilib, hattoki o'sha savdosi bilan ham shug'ullanishdi. O'zlari yasagan narsalarni o'sha fuqarolarga sotishdi. Xaridorlar ham bo'ldi albatta. Bunga qiziqib o'zimiz ham shu mahsulotlardan sotib oldik-da. Haqiqatan o'sha farzandlarimiz bu borada o'zlarini mahoratini namoyish qilish o'sha qiziqib yana o'sha mahsulotlarni tayyorlab olib chiqib sotishga qiziqishlari ortdi. Hattoki o'sha o'rganish uchun shogird tushishga ham qiziqib qolishdi. Bu narsa albatta yoshlarimizni ma'naviy boyligini orttiradi. Ularni har xil o'sha jinoyatchilik deymiz, huquqbuzarlik deymiz, o'sha telefonlardan, internetdan foydalanishdan biroz chalg'itadi va dunyoqarashini kengaytiradi deb o'ylayman. Ko'proq rag'batlantirib ham borildi. Albatta, rag'batlantirildi. Kitob bilan rag'batlantirildi. Sohasiga qarab rag'batlantirishlar bo'ldi. Bu juda ham qiziqarli o'tdi. Va davom etyapti. Davom etyapti albatta. Kitob bu bir juda keng olam, juda qudratli kuch. Albatta, bu masalani qaytadan jonlantirish, yoshlarni bu yo'nalishga yo'naltirish, kitob sevarlikka yo'naltirish masalasi bu jiddiy masala. Nima uchun? Chunki o'sha o'tgan yillar mobaynida, o'sha 20 yil deymiz, 25 yil mobaynida kitobdan uzoqlashish, o'sha virtual olamga kirib ketish holatlari bu albatta yoshlarimizni anchagina ongida, tafakkurida salbiy o'zgarishlarni keltirib chiqarganligi hol hayotimizda ko'rdik bu narsalarni. Shuning uchun ham biz o'yladik, nima qilishimiz kerak? Demak, biz qachonki o'sha yoshlarimizni, farzandlarimizni kitob o'qishga, kitobni sevishga o'rgatmasak ekanmiz, undamasak ekanmiz va buni demak, shu natijasi uchun kurashmasak ekanmiz, foydasi bo'lmaydi. Men bir necha shu tajriba qilib ko'rdim, o'zim bir harakat qilib ko'rdim. Mabodo kimda ortiqcha kitob bo'ladigan bo'lsa, masalan, shular kelaylar mahallaga olib kelinglar, biz mahallaning kutubxonasini tashkil qildik dedik va bugungi kunda mahallamizda bir 400 dan ziyodroq kitob jamlandi. 400 ga yaqin. Katta boylik. Ko'proq yoshlarimiz kitob sevarlikka o'rgatib, uyiga berib yubordik. Mana uyingda o'qiysan, olib kelasan, qaytarib berasan. Qani nima olding shu kitobni o'qiganda? Haqiqatda maktab o'quvchilari ham bor orasida. O'sha 18 yoshdan katta yoshlarimiz ham bor. Rais bo'l, rahmat. Bu kitobxonani, bu kutubxonani yana kengaytirishimiz kerak. Biz ham hissa qo'shamiz degan holatlarim bo'ldi. Nima demoqchiman? Qachonki bu masalani biz agarki haqiqiy ma'noda bu kundalik ishimizga, kundalik vazifamizga aylantirib qo'ymasak, buni bizni og'iroqli nuqtamiz deb yuragidan his etmasak, qalbimizdan his etmasak, biz natijaga erisha olmaymiz. Qush uyasida ko'rgani qiladigan xalqimiz ajoyib naqli bor-da. Bekorga boy oila ma'naviyat degan narsani ko'tarmadim. Hamma narsa oiladan boshlanadi. Bu oila ma'naviyati masalasi. Chunki shu masalani biz ko'proq targ'ib qilmaydigan bo'lsak, mahallalarda ko'proq targ'ib qilmaydigan bo'lsak, bu masala bo'yicha aniq dasturlar, aniq rejalar qilmaydigan bo'lsak, biz bir natijaga erisha olmaymiz. Prezidentimiz bir gaplari esimga tushadi, har doim aytadilar. Mahalla oqsoqoli islohotchi bo'lish kerak. Mahalla oqsoqoli tashabbuskor bo'lish kerak. Mahalla oqsoqoli o'zini ustida ishlashi kerak. Mahalla oqsoqoli izlanuvchi bo'lish kerak, bilimli bo'lish kerak. Bu degani nima degan? Mahalla oqsoqoli demak, o'zi kitob sevish kerak bo'ladi. O'zi agar kitobni sevmasa, kitob to'g'risida unda tasavvur bo'lmasa, boshqalar kitobga jalb qila olmaydi. Mayli, qog'ozbozlik ham kerakdir, hisobot uchun kerakdir, lekin baribir ham o'sha amaliy ishlarga o'tsa ko'proq yaxshi bo'lardi. Shunga ko'proq vaqt topishimiz kerak. Shunday qilmasak bo'lmaydi, biz natijaga erisha olmaymiz-da. Mahallalarimizda kitob ko'rgazmalarini o'tkazishimiz ham juda katta natija beryapti-da. Chunki o'sha nabirasini mahallaga yetaklab chiqqan har bitta onaxonimiz yoki o'sha ota-ona farzandiga o'sha kitoblarni chiroyli turganini ham ko'rib, bitta kitob sotib olib, farzandiga yoki nabirasiga sovg'a qilyapti. Biz kattalar oldida turgan eng asosiy vazifa mana shu turli tumanlik dunyoqarashga ega bo'lgan yoshlarni asosiy shu yaxshi tomonga o'zgartirishda, yaxshi tomonga yo'naltirishda bizdagi jonbozlik hozir yetishmayapti. Uni to'g'ri tan olish kerak bo'ladi. Nima uchun deganda, olaylik o'sha qaysidir bir salbiy oqibatlar keltirib chiqaruvchi ko'chalarga kirib ketayotgan, olaylik jinoyatchilik ko'chalariga kirib ketayotgan, huzurliklar amalga oshirayotgan, sodir etayotgan yoshlar ko'pchiligini biz agar e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, demak, ular e'tiborsiz qolgan yoshlar. E'tiborsiz qolgan yoshlar.
o'sha birinchidan oilada e'tibor yo'q. Ikkinchidan jamoatchilikning hech qanaqa ta'siri yo'q. Jamoatchilik ta'sir bo'lmayapti. Mahallaning ta'siri bo'lmayapti. Biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi, O'zbekiston hamma uchun ochiq. Xo'p, u ijtimoiy tarmoqlar to'xtab qoladigan, u yana ko'payib ketaveradi. Internet boshqa, lekin biz yoshlarimiz qachonki o'sha mahallada, jamoatchilik ta'sirida, maktablarda, oliy o'quv yurtlarida ma'naviy dunyo qarashini shakllantirishda agar qat'iy bel bog'lamasak, biz yoshlarimizni ancha qismini shu yutqizib qo'yamiz. Davlat rahbari ishtirokida ma'naviyat masalalariga bag'ishlangan yig'ilishda bir ziyoli bir mahallaga ma'naviy homiy tamoyil asosida professor o'qituvchilar yoki taniqli ziyolilar mahallalarga biriktirildi. Bu yo'nalishda Yunusobod tomonida ishlar boshlangan bo'lsa kerak. Taniqli insonlarni mahallaga biriktirib, doimiy ravishda yoshlar bilan muloqot o'tkazishini va yoshlarning muammolari bilan qiziqishlarini, ular bilan muntazam ravishda uchrashuvlar o'tkazib, ularga yordam berib, o'sha yo'nalishlar bo'yicha maslahatlar berib, mahallada ko'proq kelib ketishlarini tashkil qilinmoqda. Masalan, o'sha e'tibordan chetda qolgan, uyushmagan yoshlarimizni bu tadbirlarga ko'proq jalb qilish maqsadga muvofiq deb o'yladik va bu kelgusida o'sha yoshlarimizni ma'naviy boyligini oshirishga, taniqli artistlarimizni, taniqli yozuvchi shoirlarimizni she'rlardan bahramand bo'lib, ularni rollarini ko'rib, o'sha hayotga qiziqishlari yanada ortib, kelajakda shular kabi bir yetuk inson bo'lib yetishishga harakat qilishlari bu katta foyda beradi albatta. Bu nihoyat darajada juda bir chuqur ma'noga ega bo'lgan ajoyib g'oya bo'ldi. Azaldan shu bizning ziyolilarimiz oldingi safda bo'lib, har doim xalqning ma'naviyatini shakllantirishda katta rol o'ynab kelishganda, buni biz inkor eta olmaymiz, baribir tarixga qaytamiz. O'zligimizni anglash degan ma'noda qaytishimiz kerakki, mana shu masalani qaytganligi bizni quvontirdi. Endi bitta narsani biz har doim e'tiborga olishimiz kerak bo'ladi. Mayli, o'sha ziyoli keldi deylik. Xo'p, bir xalqimizni taniqli aktyori deymiz, yozuvchisidir. Yozuvchisi yoki bir san'atkor. Chunki u bu san'atkor, bu ziyoli inson bezigan emas, o'sha shu darajaga yetish o'zi bo'lmagan. Shuning uchun ham albatta xalqni tasavvuridagi insonlarni, xalqni bir qanaqadir qalbiga yo'l topgan insonlarni bevosita yuzma-yuz muloqoti avvalambor bu katta ish bo'ladi. Katta o'zgarish bo'ladi. Lekin bir jihati borki, mana shu tadbirlarimiz ko'pincha bir tadbirni, bir g'oyani boshlaymizda to'xtab qoladi. Bu yaxshilikka olib kelmaydi. Biz nima qilishimiz kerak? Avvalambor men mahalla oqsoqoli sifatida mana shu tadbirlari jonli bo'lishini, doimiyligini demak, har doim bo'lishini, muntazamligini ta'minlash maqsadida biz o'zimizdan talab bo'lish kerak. Bo'ldi, bu kelib ketdi, yaxshi bo'ldi bu tadbirimizni o'sha bayonlashtirib qo'yish emas. Biz mana shu narsani yo'lga qo'yishimiz kerakki, bu doimiy muntazam bo'lsin, xalq o'rgansin shunga. Shuni kutsin qani shu, endi bizdan so'rasin. Oqsoqol buva, yana kim olib kelasiz mahallaga? Yana kim keladi mahallaga? Tunokunga o'tkazilgan tadbir juda chiroyli bo'ldi, juda ham yaxshi bo'ldi, bizda katta bir taassurot uyg'otdi. Yana bormi, biz olib keling, jon deb qatnashamiz deydigan holatga olib kelishimiz kerak. Olaylik, bir oy, bir yil yo 6 oy bo'lib to'xtab qolsa bo'lmaydi. Bu doimiyligini, muntazamligini biz qila olsak, shu narsaga erish olsakgina biz ma'lum bir natijaga erishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, o'sha Sirojiddin Said o'zini she'rlari bilan xalqimiz o'rtasida jonli she'rlari bilan tanishtirib borsa, o'sha kitoblaridan yoshlarimizga sovg'a qilsa, albatta bu yaxshi natija beradi, to'g'rimi? Keyingi uchrashuvga o'sha she'rlarni balkim yod olib, o'shani yetish maqsadida yod olib kelish mumkin o'sha yosh farzandlarimiz. Yana balki o'sha mahallada bir she'riyatga qiziqadigan yoshlar bo'lsa, o'zining mashqlarini misolsiz. Albatta. Taniqli shoirlarga, yozuvchilarga ko'rsatib, ulardan maslahatlarni ham olish mumkin. Albatta, kelgusida o'sha she'rlarni ko'rsatib, kelgusida o'sha shoir bo'laman, yozuvchi bo'laman degan maqsadda yurgan yoshlarimiz o'zlarini namoyon qila olish sharoiti tug'ilishi mumkin. Ehtimol o'sha ziyolilarning kuchidan foydalanib, deylik, shoir keladigan bo'lsa, bir she'riyat to'garagi yoki aktyor keladigan bo'lsa, homiy sifatida balki bir
aktyorlik mahorati to'garaklari tashkil qilish mumkindir. Nima deysiz bunga? Albatta yaxshi natija beradi. O'shaning uchun ko'proq bularni jalb qilishimiz kerak. Bunda mahalla raislarimiz tashabbuskorlik bilan chiqishlari kerak va doimiy ravishda bu ishlarni tashkil qilish kerak albatta. Buning uchun mahalla 63 ta mahalla raislarimizni salohiyati ham, ko'nikma va malakalari ham yetarli darajada. Erkin aka, mana suhbatimiz boshida siz o'sha mahalla raisi oilalarga, xonadonlarga kirish haqida gapirdingiz. Bu mavzuga qaytamiz dedik. Men doim bir savol qiziqtiradi. Mana shu ko'p qavatli uylarda yashaydigan aholi bilan hovlilarda yashaydigan odamlar o'rtasida ma'lum bir ma'noda farq seziladi. Qaysi ma'nodaki, ko'p qavatli uylarda yashaydigan odamlar orasida misol uchun qo'shni-qo'shnini tanimaslik ham oddiy holga aylanib qolgan. Afsuski shunday. Lekin mahalla raisi har bir xonadonga kira olishi kerak. Har bir oila bilan aloqa bog'lay olishi kerak. Shu ma'noda ko'p qavatli uylarni o'ziga yarasha murakkabliklari yoki qulayliklari nimada? Masalan, oilalik hovlida yashaydigan yerli mahalladagilar hadib o'zgarolmaydi. Endi ko'p qavatli uyda yashaydiganlar birisi kelsa, ikkinchisi keladi. Yangi qo'shni kelaveradi. Xo'p, shuning uchun haliga yangi qo'shniga to ko'nikkuncha ma'lum bir vaqt o'tadi deyman. Shuning uchun men o'sha oqsoqollarimizga, kengash a'zolariga, hojakalarimizga, hojalarga aytamizki, shu an'analar qaytaraylik. Ko'p qavatli uyda yashaydigan insonlar bir bilan mehribon bo'lsa, qo'ni-qo'shnilik an'analarini yana davom ettirsa, tez-tez uyushib, to'planishib, qizg'in suhbatlar uyushtirib turishsa, bu ham albatta qanaqadir bir ma'naviy tadbir. Nima uchun? Chunki uni yoshlar ko'radi. Hamma begonaga o'xshab yuraveradigan bo'lsa, bu hamma o'zini qobiga o'ralib qolib. Ha, o'zini qobiga o'ralib qolsa, hech kim bilmasa, uni nimadir ilgari masalan, qo'ni-qo'shnini bilgan. Nima bor unda? Qanaqa qiyinchiligi bor? Tashvishi, quvonchini, tashvishini, ne bora quvonch, masalan, to'y hasham qiladigan bo'lsa, darrov yugurib chiqqan. To'g'risi gap. Endi hozir yana bir yaxshi bir an'ana yo'lga qo'yildi. Agar shu narsa amalga oshib kelsa yaxshi bo'lardi. Ilgari olaylik, ko'proq shu uylar, ko'p qavatli uylar oldida bir kichikroq to'yxona bo'lardi. To'yxonada hamma tadbir o'sha joyda bo'lardi. Navro'z ham o'sha joyda, oylik tadbir ham, suhbat ham, to'y ham hammasi o'sha joyda bo'lardi. Bu ham albatta bir qanaqadir odamlarni uyushtirardi insonlar. Agar an'analar qaytadigan bo'lsa, bu albatta o'zini ijobiy ta'sirini o'tkazmasa iloji yo'q. Mana siz hozir juda yaxshi fikr aytdingiz, mahallada keksalarni, nuroniylarni tajribasidan foydalanish. Mana o'sha ma'naviyat masalalariga bag'ishlangan yig'ilishda loqaydlik va beparvolik eng katta xavf ekani, ijtimoiy muammolarni kamaytirish uchun nuroniylar tarbiyasi, jamoatchilik nazorati yetishmayotgani qayd etildi. Siz o'zingiz mahalla raisi sifatida nuroniylar tarbiyasi, jamoatchilik nazoratini qanaqa tasavvur qilasiz? Nuroniy kim? Nuroniy keksa inson, hayot tajribasiga ega, o'ziga xos bilimi bor, o'ziga xos tafakkuri bor, dunyoqarashi bor. Kel shu mahallaga yordam beray, shu mahallada olaylik yoshlarni uyushtirishga yordam beray. O'zimni tajribamni, hayotiy ko'nikmalarimni yoshlarga o'rgatay deb, agar o'sha mahalladagi nuroniylar agar birlashadigan bo'lsa, biz ularni birlashtira olsak, oilalarni mustahkamlaydigan bo'lsak, bu juda katta ahamiyat kelgan. Men bitta narsani aytib ketishim kerak bo'ladi, esimga soldingiz. Nuroniylarni biz nima uchun e'zozlashimiz kerak, ularni tajribasiga o'rganishimiz kerak. Bu masalalar yana jonlantirishimiz kerak degan ma'nosi shundaki, mana hozir bizni eng jamiyatimizni, xalqimizni o'ylantirib turgan juda qiynab turgan, qalbimizni larzaga keltiradigan yana bir yomon bir odatga aylanib qoldi bu. Ajrimlar ko'payib ketib qoldi. Eng yomon narsa. Mana shu masalada ham biz shu baribir keksa onaxonlarimizga, keksa otaxonlarimizga, nuroniylarimizga ko'magiga muhtoj bo'lib qoldik. Lekin Gulxoya ham bitta narsa ham haqiqatki, nasihat hammaga ham yoqavermaydi, ayniqsa yoshlarga. Qanday yo'l tutish kerak? Biz o'sha mahallalarda aholi bilan uchrashuvlarda, aholi bilan jonli suhbatlarda shuni ta'kidlab o'tamizki, o'sha Suyunchi kinofilmidagi anzirat xonalarimiz nimaga yo'q bo'lib ketdi? Anzirat xonalarimiz o'sha mahallalarda yurib, mahallada pasti balanti, kimni uyidagi o'sha qizi qaytib keldi, kimni kelini bilan qaynanasi o'rtasidagi mojarolar bo'lyapti. Bularni ular bilib, o'sha joyida hal qilishgan, to'g'rimi? Mahalla raisiga ko'makdosh bo'lishgan. Shuning uchun doim aytamizki,
o'sha anzirat xolalar ko'proq bo'lsin. O'sha farzandlarimizni, o'sha qizlarimizni, ayniqsa o'g'il bolalarimizni qilayotgan ishlarini ko'rib, ko'pchilik bilan, jamoatchilik bilan o'shalarni to'g'ri yo'lga solib, sekin yaxshi bir bolajon bu yo'ldan qaytgin. Mehr berib. Mehr bilan ularga munosabatda bo'lsa, balkim o'sha nasihatda foyda bo'lmasdan ana shu mehrli gapida bir foyda bo'lib, bolalarimiz balkim o'sha yomon yo'lidan qaytar degan. Ko'p qavatli uy, hali dom deymiz. Dom sharoitida buni iloji bor deb o'ylaysizmi? Albatta iloji bor. Boya aytganimizdek, tadbirlar, Navro'z bayramlari, mana to'ylar hozir hovlilarda bo'lyapti. O'sha mana shunday tadbirlar hammani boshini boshiga qo'shyapti. Masalan, men ham ko'p qavatli uyda yashayman. Bir-birimizni tanish maqsadida shunaqa tadbirlarni uyushtiryapmiz hozir. Bu ham bir-birimizni boshimizga qo'shish, o'sha har bitta oila bilan tanishib, bu qanday yashaydi, buni qanaqa muammosi bor. Shuni hamkorlikda haligi bir yoqadan bosh chiqarib yetishlarimizga jamoatchilik bo'lib hal qilishimiz foyda beryapti. Erkin aka, ba'zan endi mahalla deganda Navro'z yoki mustaqillik kabi bayramlarda odamlar to'planib sumalak qaynatadigan yoki bir xursandchilik qiladigan maskan tushuniladi. Shu bilan go'yoki mahallani vazifasi tugagandek bo'ladi. Uch zarurat bo'lib qolsa birdan bir joyga ma'lumotnoma, spravka deymiz, yozib berish. Mahallani shunday tasavvur ham qilamiz. Aslida mahallani o'rni qanday bo'lish kerak? Mahalla aholini dardi tashvishlarini chuqur bilsagina. Xo'p, shu dardi tashvishlar nimadan iborat? Unga nima qilsak, qanday yechim topsakgina shu dardi tashvishlardan biroz bo'lsa xalos bo'lar. Nima qilsak biz shu aholini olaylik ma'naviy ongini o'stirishda, ma'naviy tafakkurni o'stirishda, ma'naviy dunyo qarashini o'stirishda qandaydir yo'llarni o'ylab topishimiz kerak bo'ladi. Faqatgina ikkita bayram bilan chegaralanib qolish bu yaxshi emas. Menda bir fikr borki, biz ko'pincha faqat shu mahallani o'zidagi qisqa tadbirlar bilan cheklanib qolamizki, o'zi asli bundoq bo'lish kerak emas. Biz olaylik eng asosisi biz maktablar bilan ham bu masalani yo'lga qo'yish, hamkorlik qilishimiz kerak bo'ladi. Biz maktabni ko'pincha unutib qo'yamiz. O'zi asli bizning kelajagimiz yoshlar maktabda shakllanadi-ku. Tarbiyani maktabda oladi, bilimni maktabda oladi. Biz qachonki maktab bilan hamkorlikda, o'quv yurtlari bilan hamkorlikda mana shu masalalarni aholi vakillari bilan, otaxonlar bilan, onaxonlar bilan, yoshlar bilan birgalikda o'tkazadigan bo'lsak, buni ham ta'siri ijobiy bo'ladi. Biz demak, o'sha boya yuqorida siz bekor ketmadingiz, 2-ta 3-ta bayram bilan cheklanib qolish bu yaxshi emas. Shuning uchun ham biz buni muntazamligini ta'minlagan holatda alohida olaylik bir yilda juda bo'lmadi deganda bir 30 ta tadbir o'tkazishimiz kerak-da. Kamida 30 ta. Hamma ishtirok etadigan. Ha, hamma ishtirok etadigan. Yoshlar ham ishtirok etadigan, bolajonlar ishtirok etadigan, onaxonlar, otaxonlar ishtirok etadigan agar bir yilda 30 ta tadbir o'tkazsak, olam guliston, buni ta'siri yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Bizning Qo'shchilar mahallamiz ko'proq 220-chi maktab bilan hamkorlik qilib turamiz. Ular meni ko'p taklif qilishadi. Men maktab rahbariyatiga aytganman. Rahmat, shunchalik ko'p tadbirlar o'tkazib turibsizlar. Kitobxonligim bor, bayram tadbirlari bor, undan tashqari jinoyatchilik oldini olish bo'yicha tadbirlar bor. Men aytamanki, shu tadbirga faqat men emas, kelinglar, mendan aytinglarki, men shu aholi vakillaridan olib kelay deyman. Va aholi vakillari ishtirokida biz mana shu 2020 yilning oxirlarida 3-ta tadbir o'tkazildi. Bu ham albatta ijobiy natijasini berdi. Chunki o'sha hoji otalar, hoji onalarimiz, onaxonlarimiz, ota-onalar xursand bo'lib qolishdi. Bo'lar ekan-ku shu narsani qilsa. Mana shunday tadbirlarga biz ham ko'proq aytib tursin. Balkim bizani ham bir fikrlarimiz bordir aytadigan degan bir yaxshi takliflarni aytib qolishadi. Oila kichik bir jamiyat bo'lsa, mahalla ham bir uni oilani birlashtirib turadigan jamiyat. Mahallada har bitta insonni, har bitta fuqaroni o'z o'rni bor. O'sha o'qituvchi bo'ladimi, oddiy ishchi bo'ladimi, olim bo'ladimi, hamma narsa o'sha mahalladan boshlanadi. Mahalla raisi har jabhaga javob bera oladigan, hamma sohani yaxshi bila oladigan yetuk bir mahalla raisi bo'lish kerak. Buning uchun albatta hozirgi kunda sirtqi bo'limlar tashkil etilib, mahalla raislarimizni, mahalla xodimlarimizni o'qishga jalb etish rejalashtirdi. Kvotalar mana berilyapti. Kelgusida mahalla
raislarimiz, mahalla xodimlarimiz albatta har bitta muammoni o'sha mahallada hal etib, har bitta xonadon to'g'risida to'liq ma'lumotga ega bo'lib, o'sha yoshlarimizni ma'naviy, ma'rifiy ishlarga jalb qilib, kelgusida o'sha jinoyatchilik, huquqbuzarlik deymiz, hammasini oldini olishadi. O'sha yoshlarimizni, uyushmagan yoshlarimizni mehnatga jalb etish masalalari, ishga jalb etish masalalarini o'z vaqtida hal qilishadi degan umiddamiz. Rahmat. Endi madomiki ma'naviyat masalasi biz uchun eng asosiy, eng muhim masalalardan biri ekan, bu mavzu doimiy diqqat markazimizda bo'laveradi. Bugungi tashrifingiz uchun minnatdorlik bildiraman. Xush kelibsiz. Aziz tomoshabinlar, bugunning gapi dasturi o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr-salomat bo'ling.